Agar siz ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, demak bunda bir hikmat bor. Alloh o'zi sizni shu yerga boshladi va oxirigacha ko'rishga ilhom berdi. Nega bilasizmi? Chunki u nimanidir o'zgartirishingizni xohlaydi. Xo'sh, bunga javoban Alloh tomon bir qadam bosasizmi? O'zingiz uchun qaror chiqarish vaqti keldi. Ibodat qilmasangiz, shu video sabab ibodatga kirishing. Reklamadan xoli bepul namoz ilovamiz orqali kunlik 5 mahal namozni hayotingizni uzilmas qismiga aylantirishingiz mumkin. Iymoningizni quvvatlash va diniy ilmingizni oshirishni istasangiz, ushbu kanalda siz uchun ko'plab videolar tayyorlaganmiz. Ularni bir tartibda ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar Qur'onni arabchada o'qishni bilmasangiz, siz uchun Lam Alif Qur'on nomli ilova tayyorladik. Unda siz tajvidni tez, oson va bepul o'rgana olasiz. Agar Qur'onni chuqur o'rganishni istasangiz, Ko'pgid nomli tafsir ilovamizni yuklab olishingiz mumkin. Unutmang, oldingizga maqsad qo'yishingiz bilan u kichik bo'lsa ham hamma narsa o'zgarishni boshlaydi. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Qabrda uzoq kutilganidan so'ng umringizda eshitmagan bir ovoz bilan uyg'onasiz.